Pioneer original magnitofonni dim yomoni keldi bizlar hozir. Pioneer BT 7250 bo'ladi. Любой joyini, internetni, boshqasini, hamma narsasini surishtirib ko'rdim hozir o'zim. Bizlar yomon bahoda keldi ekan. 7 million 145 ming so'm boshqa internet magazinlarda turibdi bu magnitofon. Kichkina basharali magnitofon. Bu magnitofonimiz Damas, Nexia 1, Matiz, Tico, shunday boshqa mashinalar ham tushirsangizlar bo'ladi. Teni pastlab kelsam o'zida keldi. Bu ishni bizlar narsa kelib turibdi. Mikrofon hamma narsasi bor. Aytib o'tganim 7250 Pioneer BT magnitofonimiz bo'ladi bu. O'zini ichidan disk, boshqa hamma narsasi chiqadi. AUXlari, boshqasi. Narxina keladigan bo'lsak, narxi вообще zo'r narxda 275 dollar. Bu esa 275 dollarga kimga kerak bo'lsa, bizning do'konimizda наличие mizda bor. Shu videoni срочный tarqatmasak bo'lmaydi. Bu magnitofonni har doim kelmaydi. O'zi 1 yilmi, 2 yildan beri endi bizlarga kelib turibdi. Shrif, boshqa hamma narsasiga garantiya egasi garantiya deb qo'yibdi. O'zim ham ko'rib chiqdim hozir, yaqin ko'rib o'chirib ko'rdim. Lekin garantiya dim yomon ekan. Shu videoni tarqatib bermasak bo'lmaydi. Eng yaqin jo'ralar shu videoni tashlab qo'yish. Hammaga rahmat, jonlari sog' bo'lsin. Он летит за пальцы.